Ko'pincha shahar hayot uchun qanday kurashayotganini qorong'u tushgan payt ko'rish mumkin. Har oqshom mana bu mobil oshxona Sankt-Peterburgdagi yuzlab odamlarning qorni to'yg'izadi. Pandemiya tarqagandan buyon talab 2 barobar oshgan. Covidning iqtisodiy oqibati. Olabilir, kravati Mana bu bir kishi menga koronavirus dietasi, uyda faqat suv ichib jon saqlaganini aytadi va ishga qaytish umidi. Пойду в магазин воровать. Borib magazinni o'maraman. Ishdan bo'shatib yuborgan bo'lsa, boshqa nima qilishim mumkin? Milananing oilasi oziq-ovqat yordamiga qarab qolgan. Ular er-xotin ishlardan ajralishgan. Kreml Milananikiga o'xshagan oilalarni qo'llab-quvvatlayotganini aytadi, ammo Milananing so'zlariga ko'ra, urvoq ham bo'lmayapti. Hukumatimiz o'zini butkul obro'sizlantirdi. Menga o'xshagan odamlarni butunlay tashlab qo'yishdi. O'z kuningni o'zing ko'r deb. Prezidentchi, siz unga avval ishonarmidingiz? Ishonishni istardim. Hozirchi? Hozir yo'q, ishonmayman. Rossiyada ishsizlar soni ko'payib borar ekan, Putinning mashhurligi ham oxirgi 20 yilda eng past darajaga tushdi. Odamlarning kayfiyati o'zgarayotganini sezish qiyin emas. Umidsizlik hokimiyatdagilardan odamlarning ko'nglini qoldirmoqda. Vladimir Putin hamma vaqt odamlarni men sizlarga barqarorlik olib keldim deya ishontirib kelgan, ammo bu barqarorlikni bir chetga olib qo'ysangiz, Putin rossiyaliklarni ularning muammolarini yecha olishga ishontirishi juda qiyin bo'ladi. Yaroslav menga o'zining muammolari haqida gapiradi. Kichik tibbiyot xodim bo'lgan Yaroslav va hamkasblari shifoxonada himoya kiyimlarining yetishmasligidan internetda shikoyat qilishgan. Oradan ko'p o'tmay uning o'zi koronavirusga chalindi. Yaroslav Putin partiyasining a'zosi edi, ammo endi uni tark etmoqchi. Korrupsiya darajasi va hamma narsani inobatga olgan holda partiyadan chiqishga qaror qildim. Chunki hafsalam pir bo'ldi. Umidsizlik. Milana buni yaxshi biladi. Hatto mart oyida ham bir dunyo rejalarimiz bor edi. Endi hech qanday reja qilmayapmiz hozir. Koronavirus faqat odamlarni o'ldirayotgani yo'q. Pandemiyaning yana bir qurboni bu umiddir.